Andijon viloyatida istiqomat qiluvchi fuqaro 100 AQSh dollarlari kupyuralaridan 5 tasini rangli printerda chiqarib, haqiqiysiga almashtirib olish payiga tushgan. 500 AQSh dollar pulni borligini aytib ko'rsatdim. Inson menga 4 million so'm pul berdi. 4 million so'm pulni olib, qo'lim yuzagan paytimda o'zini davlat ishchilarini xizmatda shaxsman deb tanishtirgan insonlar kelib, tadbir o'tkazayotganini menga aytib, jinoyat ustida qo'lga oldi. O'tkazilgan tezkor tekshiruvlar ham ushbu kupyuralarni qalbaki ekanligi va rangli printerda chop etilganini tasdiqladi. 14 may kuni o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon viloyatidan bo'lgan fuqaro Quva tumani G'alaba mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi savdo majmuasi oldida xaridorga har biri 100 AQSh dollari ko'rinishidagi 500 AQSh dollari kupyuralarini jami 4 million so'mga o'tkazgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi va dastlabki tergov harakatlariga kirishildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-moddasi 1-qismida mana shunday noqonuniy harakat bilan shug'ullangan shaxsga 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi belgilangan.